Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Xo'p, demak darslarimiz kelgan joydan davom etadi. Elektr jihozlarini nagruzkalarini ishchi kuchlanishi haqida gaplashayotgan edik. Demak, hamma narsani eng tepasida hamma narsani paydo qiluvchi yaratuvchi nima? Demak, kuchlanish. Tok bu kuchlanishni mahsuli. Tok bu kuchlanish bilan qarshilikdan kelib chiqadigan narsa. O'sha zanjir qarshiligi va o'sha zanjirga ikki nuqtasi orasiga berilayotgan kuchlanishdan kelib chiqadigan narsa bu tok. Tok birlamchi emas. Mana kuchlanish eng birlamchi. Shunday ekan, hamma jihozlarni o'zini ishchi kuchlanishi bor. Jihozligi o'sha shildigiga choynak olsak, tefal choynak orqa tomoniga xaladinlik olsak, uni ham bir chetiga mundoq pasporti bo'ladi shildigi. Elektrodvigatel bo'ladimi, lampochka bo'ladimi, ana o'sha yerda albatta ishchi kuchlanishini yozadi. Ana o'sha yerdagi 220-230 volt degani mana shu ishchi kuchlanish degani. Ya'ni bu jihoz mana shu kuchlanish ostida normal ishlaydi degani. Ishlayveradi, sal pasaysa ham. Mana orada kelgan boshqa ishchi kuchlanishga aloqador bo'lgani uchun bir qancha tajriba darslarimiz bo'ldi orada 2-3 ta. Juda ko'p kommentlar yozildi. Kuchlanishli ko'p joyda hozir pasayib ketganiga tarmoq juda ham nagrujon bo'lib ketganda. Qarshilik nagruzkalar. Aholi soni oshdi, nagruzka oshdi, uylar ko'paydi, oilalar ko'paydi. Aholi soni oshdi degani oilalar ko'paydi. Bir oilaga nima kerak? Har bir uylanadi mana bolalar, ayollar turmushga chiqadi. Mana bitta oila. Albatta bitta choynagi bo'ladi ularni, tefal, bitta televizori bo'ladi, bitta bo'lsa ham xaladinligi bo'ladi. Mana shu qo'shilib boradi. Aholi sonini oshishi o'zi nagruzkani oshishi-da. Shunga teng kuchli narsa. Qolaversa, sanoat rivojlandi. Mana bu O'zbekiston 20-30 yil oldingi O'zbekiston emas hozir. Anchayin narsalar o'zgarishlar bo'ldi. Ishlab chiqarishlar kengaydi. Domlar qurilayotibdi mana ko'p qavatli, hammasi nagruzka. Mana shular tarmoqni keyin tomog'igacha to'ldirib qo'ydi va bu yog'iga kuchlanish, mana TP'lar, transformatorlar nagruzka ulansa ishlayveradi, ishlayveradi, kuchlanishi ushlab turadi chiqishida. Lekin tomog'igacha to'lgandan keyin nima bo'ladi? Endi kuchlanish orqaga qarab ketib qoladi. Orqaga, chunki transformatorni ham o'tkazish qobiliyati bor. Transformatorni ham o'zini yuqori tomonidan olib, ichida abrabotka qilib, ya'ni pasaytirib kuchlanishini quyi tomonidan chiqarib yuborishini ham chegarasi bor. Cheksiz emas. Unga ham shildigiga katta qilib yozib qo'yibdi. 250 kV, 400 kV, 630 kV deb yozib qo'yibdi-da. Mana shu quvvatgacha o'z vazifasini to'laqonli bajarib beradi. Shu quvvatdan ham oshsa ulanayotgan nagruzkani quvvati. Endi bundan to'laqonli bir narsa kutmagan deganida bu shildikka yozilgan transformator mashinasi. Va hokazo joylarda, ko'p joylarda kuchlanish endi nima bo'ldi? Tomog'igacha to'lib qolgani uchun orqaga qarab keta boshladi. Va mana shunga aloqador orada bir darsliklar qatnashib qoldi, rozi bo'lasizlar, 2-3 ta. Lekin elektr hisoblagich to'g'ri hisoblayverishi haqida edi darsimiz. Mana endi yana o'sha o'zimizni darsga ikkinchi qismiga keldik. Demak, ishchi kuchlanishi yoziladi hamma narsaga. O'sha ishchi kuchlanish mana shu kuchlanish ostida normal ishlaydi, o'zini vazifasini bajaradi degani. Va ikkinchi tomondan avtomatikki mana shu kuchlanishdan oshirib yormagin degani. Chunki shu kuchlanishdan oshsa ulayotgan joyimiz tarmoq kuchlanishi qandaydir mana shu jihozlarga yozilgan shildigiga yozilgan ishchi kuchlanishidan ham baland bo'lsa, demak ohm qonuniga ko'ra buni qarshiligi o'zgarib qolmadi, ichki qarshiligi. Kuchlanish baland bo'lgandan keyin endi kattaroq tok oqizib yuboradi. Bu kuchlanish, kuchlanish qiladi hamma ish. Yana takror aytaman, eslab qolinglar, hamma narsani tepasida kuchlanish turibdi. Hamma narsani kuchlanish qiladi. Va ko'pchilik quvvatlarga chalg'ib, mana u haqida ham darslarimiz bo'ldi. Ko'pchilik chalg'ib yurar ekan. Kuchlanish pasaysa tok oshadi deb. Nimaga desa, mana quvvatini yozib qo'ygan u mana 1200 vatt deb mana o'zingiz tefal choynagini ko'p
misol qilyapti, bizga ko'p videolarda ko'rsatyapsiz, tefal choynagingizni. O'shani orqasiga ham yozib qo'ygan-ku mana, 1300 vatt deb. Ha? To'rt barobar. Bo'ldi, kuchlanish 220 volt bo'lsa, bu demak 6 amperlar bo'ladi, masalan. Mana shu ko'paytma 1300 bo'ladi. A kuchlanish 160 voltga tushib ketgandan keyin bu 1300 bo'lishi uchun diqqat qilinglar. Mana shu yerda bo'yapti, adashib ketish nuqtasi. To'g'ri yo'ldan olib ketish nuqtasi shu yerda bo'layapti, diqqat qilinglar. Mana 220 voltda 6 amper bo'ladi. A 160 volt bo'lgandan keyin diqqat qilinglar. 160 voltga tushib ketgandan keyin 1300 bo'lishi uchun deyapti-ku, mana shu yerda yo'ldan olib ketyapti. 1300 bo'lishi uchun bu odamlar negadir shunaqa o'ylayaptiki, mana shu yozilgan bo'ldi, nima bo'lsa ham shunaqa bo'laveradi deb o'ylayapti. Tarmoq 160 voltga tushib ketsa ham, ha, tefal choyni zo'rlab, yo'q, men zavodda menga bekorga meni yasashmadi, zavodda menga shildigimga yozib qo'yishdi. 1300 deb. Men shunaqa ishlashim shart deb xuddi tarmoq 160 voltga tushsa ham, yo'q, men 1300 vattda ishlashim kerak deb to'klarni bir joydan sug'urib olib kelayotgandek, zo'rlab olib kelayotgandek, unaqa bo'lmaydi. Mana shu yerda adashib ketilyapti nuqtasida 1300 vatt degani, agar shu choynakni mana bu rozetkaga tester qo'ysang, shu rozetka to'laqonli normal 220 volt ostida bo'lsa, mana shu volt ohm qonuniga ko'ra mana shu 220 volt choynakning ichidagi qandaydir qarshilikda 6 amper tok oqizib yuboradi. Kuchlanish, mana shu kuchlanish o'sha qarshilikdan mana bu yoqqa yurlaring deb elektron bulutni itarib 6 amper tok oqizib yuboradi. Shunda mana shu tenni tarmoqdan olayotgan quvvat yoki boshqacha aytsak, muzdek suvga qaynatishga qo'ygan suvga uzatayotgan quvvati 220 ko'paytiruv 6 barobar u ko'paytiruv i barobar 1300 vatt quvvat bilan ishlaydi deb shuni yozyapti bu. Mana bu u shildikka e'tibor qilsanglar 1300 vattni o'zi emas, u yerda yana yozuvlar bor. Nima yozuv bor? Albatta kuchlanish bor. U 220 230 volt 50 Gz deb yozgan, chastotani yozgan. Mana chastota haqida gaplashmaymiz, chunki chastota o'zgarmaydi. Tarmoq tomog'igacha to'lib ketsa ham, TP-larda nagruzka ko'pligidan TP-lar zo'rg'a ishlayotgan bo'lsa ham, kuchlanishi tushishi mumkin, lekin chastotasi tushmaydi. Chastotani shuning uchun xayoldan chiqarib tashlaymiz, chalg'imaymiz. Chastota hamisha 50 ligacha saqlab qolinadi. Chastota 49 bo'lmaydi hech qachon. 49.5 ham bo'lmaydi. 49 u 8 ham bo'lmaydi hattoki. Chastota 50 bo'ladi faqat. Va bo'lishi mumkin 49 u 95 bo'lishi mumkin, masalan, 5% ga tushishi mumkin. Mana bunaqa ham bo'lmaydi. Shuning uchun chastotani xayoldan chiqaramiz va faqat ishchi kuchlanish, mana bekorga buni tefal choynakka orqasini qarasanglar, faqat quvvat yozilmagan, u yerda ishchi kuchlanish ham yozilgan. Buni noto'g'ri tushunib qolganda odamlar, mana shu xuddi o'zgarmasdek, xuddi tarmoq 100 voltga tushib ketadimi? TP to'lib tomog'igacha qizib yonayaptimi? Va hokazo tashqi olamda nimalar bo'lib ketyapti? Undan qat'iy nazar, xuddiki 1300 vatt yozilgan tefal choynak yo'q, menga shunaqa zavod yozib qo'ygan deb zo'rlab quvvatini hamisha vastanovit qilib oladigandek, hamisha 1300 qilib oladigandek, yo'q, unaqa emas. Mana shu kuchlanishga ulasang, shu kuchlanish tefalli ichki qarshiligidan o'tib shunday tok oqizib yuboradiki 6 amper, mana shu paytda buni quvvati 1300 bo'ladi degani. Agar kuchlanish 160 ga tushib ketsa, o'sha qarshilik kuchlanish pasayib qolgandan keyin o'tdi tok ham pasayib qoladi. Va albatta bularni ko'paytmasa ham pasayib qoladi va u 1300 vatt bo'lmaydi endi. Mana bu quvvat boru sobit emas, bu mana bularni ko'paytmasi. Hamma narsani kuchlanish hal qiladi, hamma narsani. Kuchlanish muayyan qarshilikda qandaydir tok oqizadi, mana shularni ko'paytmasi quvvat bo'ladi. Mana shu darsimizga aloqador bo'lgani uchun oraga elektr hisoblagich, kuchlanish pasaysa ham to'g'ri hisoblayverishi haqidagi darslarimiz qo'shilib qoldi oraga. Chunki bunga aloqador edi, bekorga ba'zilar o'ylashi mumkin, nega yulduz, uchburchak ulanish, elektr jihozlarini ishchi kuchlanishi birinchi qism bo'ldi dedilar. Keyin nega bizga bu stentda kuchlanish kamaysa ham elektr hisoblagich to'g'ri hisoblayverishiga o'tib ketdik,
deb hayron bo'lgan bo'lishi mumkin. Yo'q, bu mavzuga aloqador. Ayni tushunish uchun qildim buni. Mana yaxshiroq, yaqqolroq tushuninglar deb. Kuchlanish 160 bo'lib ketsa, ko'rdinglar. Tefal choyni o'zini oldingi 6 amperdan asar ham qolmadi. Qanaqadir 4 amper bo'lib qoldi. 6 emas endi. Albatta 4 amper bo'ladi deydi. Qarshilik o'zgarmagandan keyin kuchlanish endi 220 emas, 160 bo'lib suratda son kichraygandan keyin 160 bo'lib qandaydir qarshilik, buni ahamiyati yo'q bizga nechaligi. 220 bo'lib 1 son u balandroq bo'ladi, 160 bo'lib o'sha son albatta kichkina bo'ladi. 4 bo'lib qoldi mana. 160 ga kelgan voltni 4 ga ko'paytirsak nima bo'ladi mana? 4 ta 16 64 mi? Mana 640 vatt bo'lib qoldi xolos. Quvvati tushib ketdi, hech qanaqa 1200 vatt emas endi. Atiga 630 vatt bo'lib qoldi. Ko'rdinglar, choyni 10 minutda ham qaynamadi. 10 minutda ham qaynamadi. 140 voltga tushirdik. Nimaga qaynamay qoldi o'sha suv? Quvvati tushib ketdi uni. Quvvati qanaqadir 600 vatt, 500 ko'rdinglar mana videoni ko'rib qo'yinglar. 578 vatt bo'lib qoldi atiga. 1300 emas. Albatta bunaqa vatt bo'lgandan keyin sekin qiziydi deyman. Ammo o'rtagidagi qizdiruvchi element ham juda qaynoq bo'lmadi endi, sekinlashib qoldi. Kuchlanish tushdi, shunga yarasha tok tushdi. Mana burilish nuqtasi shu yerda. Mana 160 bo'lsa, o'zingiz qo'ying formulaga va bir ikkitalari rosa kommentlar yozishibdi. Ohm qonunini bilasizmi? Ko'rinib turib hech narsa bilmaydi bu odam. Mana quvvat barobar u ko'paytiruv i bo'lgandan keyin, mana bu endi 160 bo'lgandan keyin bu 1300 bo'lishi uchun deb mana shu yerda yanishib ketdi. 1300 bo'lishi 1300 hamisha 1300 bo'lib turaveradi degan gap yo'q. Va mana bu yozuv buni hal qilmaydi mana bu tokni. Kuchlanish pasayishi tok oshadi, chunki bunaqa bo'lsa bunaqa bo'ladi. Yo'q. Mana bu yozuv buni hal qilmaydi. Adashib ketish nuqtasi shu yerda. Mana bu buni hal qiladi. Mana bu ko'paytma buni hal qiladi. Bu buni hal qilmaydi. Demak, mana ishchi kuchlanish mavzuga aloqador ham. Ishchi kuchlanish nima degani? Ana endi mana ishchi kuchlanish. Shundan oshirmagin, agar 270 voltli rozetkaga tiqsang, agar 270 voltli. Ohm qonuniga ko'ra suratda endi 220 emas, 270 volt bo'lib qolgani uchun qarshilik o'sha bu yerdan 6 emas endi, 7 8 amper tok oqib ketadi degani. U unga chidamaydi degani. Ichidagi nixrom spiral, tefal choynak ichidagi nixrom spiral shunday bir sechenya qalinlikda qilinganki, 220 voltga tiqilsa ozroq qizarib, yaxshigina suvni isitadi, o'zi qizarib qoladi. Lekin 270 voltga tiqilsa tok oshib ketgani uchun narsalarni tok qizdiradi, kuchlanish qizdirmaydi. Hamma narsani qizdirayotgan tok o'sha. 220 volt vohma ko'rinadi-da bizga 220 volt. Bir narsani qizdirib yuboribdi. Gap voltda emas, bunga dalil mana svarka apparati. Svarka apparat 40 volt bo'ladi ishlayotganda. Va bemalol derjak bilan zemli anu massasini ushlasa ham odamni tok urmaydi. 40 volt bo'la turib, 40 volt bo'la turib varillatib mamundon lislani kesib tashlayapti svarka apparat. Nimaga? Kuchlanishi pasu juda. Lekin u yerda 250 amper bor. Tok qizdiradi, hamma narsani tok qizdiradi. Demak, kuchlanish oshgandan keyin muayyan qarshilikda tok baland oshib qolgandan keyin bo'ldi, endi unga chidamaydi. Lampochkaga ham yozgan. Lampochkaga ham yozgan 220-230 volt deb. Mana bu spiral, valfram chulg'am spiral 220 ga tiqsang qarshilik, mana shu qarshilikka 220 volt bersang, mana shu qandaydir qarshilikka, buni ahamiyati yo'q bizga. Qandaydir qarshilikka 220 volt bersang, bu shu joyda shunaqangi tok oqizib yuboradiki, shu tokdan bu choq bo'lib ketadi va atrofga nur taratib yuboradi degani bu. Lekin 270 volt bersang, yana ham cho'g'lanib o'zi erib tushadi. Bu kuyadi degani. Ishchi kuchlanishi tushunmoqdinglar, mana ishchi kuchlanishi yozilgani shundan oshirmagin degani. Tushursa mumkinmi? Tushursa mumkin emas, ishlayveradi. Mana menga kommentlar keldi, juda ko'p kommentlar keldi. Ha. Nimaga bizi bunaqa kuchlanish, past kuchlanish ostida o'tirishimiz kerak? Nega unaqa? Bu odam ularning odami.
bir xilli yomon komentlar ham yozib yuboribdi. Xuddi men aybdordek kuchlanish tushgan ekanda, men bu oddiy ilmiy odam bo'lsam, meni vazifam shogirdlarga, bilmaydiganlarga shuni yetkazish, tushuntirish, chista nauka bo'lsa, men faqat buni darsga aloqador bo'lgani uchun tushuntirib berdim mana. Ishchi kuchlanish nima-yu, elektr hisoblagichdan xotirjam bo'ling, to'klarni ham pasayib qolishini, mana bu odamlarni kuchlanish kamaysa to'k oshib ketadi degan gapi keskin xatoligini ko'rsatish uchun amalda stentni qilib berdim bularni. Kuchlanishni oshirib yuborsa jihoz kuyadi, lekin tushirib yuborsa-chi? Tushirib yuborsa 200 volt bo'lsa ham ishlashi mumkin. Lampochkaga umuman farqi yo'q masalan. Lekin yana yozishibdi, kuchlanish tushganda xaladinni, konditsioner xaladinnigimni 3 marta motorini alishtirdim, bularni gapiring. Men gapirib chiqdim keyin. Men bu hech qachon kuchlanish pasaysa ham xavotir olmanglar, bemalol o'tiraveringlar degan joyim yo'q. Men mana bularni isbotlamoqchi bo'ldim. Mavzuga aloqador narsa. Albatta kuyadi, albatta dvigatel bo'lgandan keyin u darslarni ko'rib qo'yasizlar, sirpanish, dvigatelni nimaga uni ham stentda qildik mana. Dvigatelda nimaga kuchlanish pasaysa stator toki oshishi haqida. Kuyadi. Albatta kuyadi. Shuning uchun nagruzkalarni har xili bor. Elektr dvigateli yo'q. Oddiy xaladinni, lampochka, tefal choyni, yana bunaqa narsalar bo'lsa ishlayveradi. Masalan, televizor ham kuyib qolmaydi kuchlanish past bo'lsa. Xira bir ekranni xunuk ko'rsatib lipillab qolishi mumkin, qorong'i bo'lib qolishi mumkin. Lekin konditsioner ichida dvigateli bor narsada unga kuchlanishni xohlagancha tushirur degan gap yo'q. Men aytmoqchi bo'lganim, ishchi kuchlanishni yozgani mana shu buni to'laqonli faoliyati, mana shundan oshirma degani aniq. Bundan oshishi aniq mumkin emas. Tushishi oddiy ichida dvigatel yo'q narsalar bo'lsa tushishi mumkin, faqat chala ishlaydi. To'laqonli ishlamaydi. Tefal 10 milta qaynatadi. 15 milta qaynatib chiqadi suvni. Lekin bu normal degani emas albatta. Ishchi kuchlanishga rioya qilish kerak. Ishchi kuchlanishi pasi ham ba'zi jihozlarni buzib qo'yadi, hammasini emas, ba'zi jihozlarni buzib qo'yadi. Past bo'lgan nimaga tok oshib ketib. Ana kuchlanish pasaysa tok oshar ekanu. Mana sizning gapingizga o'z teskari gapiryapsiz. Yo'q, u yerda ham kuchlanish tushdi, tok oshgani, ohm qonuni buzilgani emas, uni yana ko'rib qo'yasizlar darsda. Mana bu kuchlanish tushishi, mana bu ham tushib ketib qolgani uchun bosh ketadi. Ya'ni ba'zi jihozlar bor, ichidagi qarshiligi, elektr qarshiligi sobit turadi. Kuchlanish oshadimi, 0 bo'ladimi, 2 volt bo'ladimi, 1000 volt bo'lib ketadimi, farqi yo'q. Qarshilik sobit. Masalan, lampochkaning ichidagi wolfram spiral kuchlanishga qarab umuman qarshiligi o'zgarib qolmaydi. Tefal choynakning qarshiligi umuman o'zgarib qolmaydi. Farqi yo'q unga 10 volt berasmi, o'sha nechidir. Masalan, 1.62 ohm bo'lsa, mana shu ohmligicha turaveradi. Lekin ba'zi narsalar borki, qarshiligi sobit emas, qarshiligi kuchlanishga boylangan. Dvigatellarda stator kuchlanishiga umumiy qarshilik bog'liq. Va stator kuchlanishidan kelib chiqadi, mana bu qarshilik sobit emas. Stator kuchlanishi normal bo'lsa, qanchadir ohm pasaysa, mana shu pasayib qoladi. Kuchlanishga qarabchi, pasaygandan keyin to'k oshib ketadi. Uni hozir takrorlamayman, darsimiz cho'zilib ketadi, uni ko'rib qo'yasizlar. Yani. Mana bu yerda ham ohm qonuni buzilmayapti. Qarshilik sobit emas. Lekin hamisha kuchlanish pasaysa to'k pasayadi. Uni yaxshilab quyib olinglar miyaga. Baravar yuradi mana. Ko'tarilsa ko'tariladi, tushsa tushadi. Mana shu kalit so'z, kalit qoida mana. Mashina eslab qolinglar mana. Ko'tarilsa ko'tariladi, tushsa tushadi to'k. Hech qachon bu tushsa to'k ko'tarilmaydi. Ishchi kuchlanishidan demak oshirib bo'lmaydi. Tushirsa ba'zi narsalarda bo'ladi. Lampochka, tefal choynak mana tushganda ham mana o'zi ko'p joylarda kuchlanishlar pasayotdi, ishlab yotibdi-ku narsalar. Ishlab yotibdi-ku, faqat hech kim choynagim buzilib qoldi, lampochkam kuyib qoldi demayapti-ku, faqat xaladinnigim deyapti. Chunki u boshqa tema u. Ishchi kuchlanishi shu. Ana endi yulduz uchburchak ulanishga keldik. Ko'p quloqqa chalinadi yulduz uchburchak, yulduz uchburchak. Ko'pchilikni bu asabini ham buzib, yuragini ham siqadi. Jonga tegdi nima shu yulduz uchburchak? Yulduz bo'lsa nima bo'ladi? Uchburchak bo'lsa nima bo'ladi? Yo'q, bu yerda ish ko'ringandan ko'ra oson, ancha oddiy narsa. Faqat odamlari bor-u, mana bunaqa terminlar, og'ir terminlar bilan.
oddiy yulduz uchburchak degani yulduz uchburchak bu shaklga shunga o'xshagani uchun orientir uchun odamlar muhandislar bir biriga orientir berish darsliklarda odamni miyasida yaqqol bir kartina qoldirish esida qolib ketsin deb shunaqa o'xshagani uchun yulduz uchburchak deyilgan o'xshagani uchun aslida ish oson o'zi yulduz degani faza va nol kuchlanish ostida turibdi degani mana bu nagruzka mana bitta nagruzka bitta nagruzka A faza va neytral nol A faza va nol orasida turibdi degani ikkinchi nagruzka ikkinchi nagruzka B faza va B faza va nol orasida turibdi degani bu ham nol uchinchi nagruzka S faza mana uchinchi nagruzka uchinchi nagruzka mana ulangan joyi S va nol orasida turibdi degani oddiy lampochkalar bo'lsa faqat mana bu buni mana bunaqa chizsa ham bo'lardi mana birinchi nagruzkani bundoq ikkinchi nagruzkani ham mana bundoq va mana A mana mayli o'rtasi hammasi ham nolga ulanadi bir tomoni fazalar farq qiladi nol farq qilmaydi to'g'rimi hamma yoqda uyimizda ham mana A B deb A'ni o'zini noli B'ni o'zini C'ni o'zini alohida noli yo'qu hamma yoqda shitlarda TPlarda hamma yoqda qaraymizki A B C bor fazalar farq qiladi lekin nol o'sha o'sha nol bo'ladi hamma yoqda A'ni o'zini shaxsiy noli bor B'ni shaxsiy noli bor deb nolni ham uchtalab tortilmagan to'g'rimi unga TPni mana TPni kirishida noli yo'q chiqishida qayerdan paydo bo'ldi degan u bir 6 seriyali darsimiz bor ko'rib qo'yasizlar uni shu darslarni sizlar yana takror aytaman bo'lib voy vaqti ko'p ekan mani vaqtim yo'q ishdan charchab keldim soatlab ekan man ko'rmayman mana bilan o'tkazib yuboraman deb ko'rsanglar buni to'laqonli tushunmaysizlar bu hammasi zanjir bo'lib boylangan bir biriga hammasi silsila bu o'tdan bugun u temadan bugun bu temadan betartib qilinmagan dars mani darsliklarim bundan oldingi pleylistda ham energiya tizim degan pleylist ko'rsanglar 114tami dars bor 114ta hammasi silsila bir biriga boylangan o'tdan buyerdan olinmagan shuning uchun hammasi buni ko'rmaguninglarcha keyingisini zo'r tushunmaysizlar zo'r tasavvur qilmaysizlarda o'rtasidan ko'rib zo'r tasavvur qilmaysizlar ketma ket ko'rib chiqsa juda zo'r tasavvur qilib ancha qiziq ham bo'ladi unga bir tushib olish kerakda oqimga ko'pchiligiga erish tuyulib ko'pchiligiga bu ezma odam ekan ko'p gapirar ekan man unaqa 5 minutdan oshiq narsa eshitolmayman uzog'i 10 minutga sabrim yetadi deganlar ham ko'payibdi hozirgi kunda odamlar besabr bo'lib ketibdi lekin buni bir oqimga kirib olib sal zavqini ushlab olsachi keyin o'zi qiziqib ketaveradi odam просто boshida sabr qilib bir 5ta dars ketma ket ko'rib olinsa bo'ldi keyin ulanib o'zi odam o'zi qiziqib qoladi ha keyingisini ko'ringchi mana bunga bog'langan mamatga yetib keldik keyingi qadam mana shularni davomida zanjir qadamma qadam jarayon ham energiya oqimi ham hammasi qadamma qadam qilingani uchun shularni ko'rib qo'yasizlar yani bundan oldingi darslarni ko'rmasanglar hozir mana shuni yaxshi tushunmaysizlarda ko'rib qo'yinglar uni A B C'ni mana bunaqa qilib bunaqa qilib ham qilsa bo'lardi mana bunaqa chizsa ham bo'lardi shaklini ham bunaqa qilib yo'q 120 gradus deb ko'p gapirildi generatorda 120 gradus mercedes mashinani emblemasi muntazam aylanani teng uchga bo'lingan 120 gradusdan bo'ladi mercedes zo'r o'sha mercedes avtomobilni emblemasiga o'xshagan narsa chiqib qoladi hammasi generatorda ammotga ham shunaqa ulangan sinusoidalar bir birini quvalashib ketayotgan 3ta sinusoida 120 gradus orasi ochib qo'yilgan deb shunga urg'u berilgani uchun mana bunaqa chiziladi kitoblarda o'sha 120 gradusni namoyon qilib tursin odamga o'shani ham eslatib tursin deb mana bunaqa chiziladi bo'lmasa mana bunaqa chizsa ham bo'ladi 3ta nagruzkani mana R1 R2 R3 3ta nagruzka bu 3ta lampochka bo'lishi mumkin 3ta xonadon bo'lishi mumkin ko'p qavatli uyni podezi bo'lsa 3ta kvartira bo'lsa bunisi bir xona bunisi ikki xona mana bu 4 xona ekan podezdan buni A ga bergan buni B ga buni C ga bergan hammasi nol lekin bitta va elektr hisoblagichdagi nolni aytmayapman elektr hisoblagichdan ham
chiqishida hammani noli o'ziniki, uyiniki, lekin elektr hisoblagichi kirishidagi noli bundoq qarasanglar hammasi bitta noldan olganda. Hamma yoqda shu unaqa A ni o'zini noli, B ni o'zini noli yo'q. Nol bitta, uni ko'rib qo'yasizlar darslarda. Mana bunaqa chizsa ham bo'lardi-ku. Nega aynan mana bunaqa chizadi hamma yoqda? R1, R2, R3. Mana shu energiyani yaralishi o'zi generatorda o'zi chulg'amla shunaqa o'ralgan, bir zigonograf qilib. Hamma yoqda shuni odam esidan chiqarib qo'ymasin deb shunga ishora qilib mana bunaqa chizuvradi-da. Mana buni xuddi shuni yulduzga o'xshagani uchun, o'zi yulduzga o'xshamaydi, bilmayman nega bu. Chisti obrazni, simvolichni narsalar-da, bular ham kelishib olingan narsalar. Ha, yulduzni hamma mana bunaqa chizadi. Ha? Xuddi mana simvolikada, men nima desam, hamma yosh boladan tortib 70 yoshdan tortib 7 yoshdan 70 yoshgacha deydi, hamma nima bu desa shakl yulduz deydi. Ha, bo'lmasa osmonda yulduzga nima daxli bor buni? Nima osmonda yulduzni kechqurun shunaqa charaqlaydimi? Qatta ko'rgansizlar buni? Yulduz bunda dumaloq, ko'kimtir. Dumaloq, ko'k bo'lib yonadi-ku, lipillab. Qirrasi ham yo'q, lekin mana buni hamma yulduz deydi. Mana shu ham simvolika, mana shu yulduz qilinganda xuddi uchta tomonga, ya'ni bu yerda obraz bor. Har tomonga 360 gradusga nur taralyapti deb va hamma tomonga nur taralyaptiga o'xshagani uchun chista simvolikki bu yulduz deyilgan. Mana yulduz ulanish degani odamlarni chalg'itadi-da, yulduz uchburchak aslida bo'ldi. O'sha nagruzka faza va nol orasida turibdi, faza va nol ostida turibdi degani. Yana ham aniq aytsak, bizda o'sha faza nol nima? 220 volt. Bu qandaydir nagruzka 220 volt. Bir tomondan faza, bir tomondan nolga ulanib turibdi degani. Bo'ldi, shu xolos. Yulduz degani. Yulduz ulanish mana shu. Shakli mamlaqa bo'lgani uchun yulduz simvolikka qilib uzoqdan qaraganda orientir bo'lishi uchun yulduz deyilyapti-da. Aslida nima? O'sha nagruzka faza va nol orasida turibdi degani. Bo'ldi. 220 voltga ulanib turibdi degani. Endi obmotkalarda-chi? Elektr divizi transformator obmotkasi mana. Mana transformator obmotkasi. Mana ABC chiqib ketdi, ABC. Mana bu ham bir tomondan hammasi bir-biriga mana ulanib tursa, mana shu ham yulduz ulanishi deyiladi, chunki bir tomonlari jam, hammasini bir tomoni chulg'amlani umumiy nuqtasi bor, hammasi bitta joyda tutashib turibdi. Bu yoq uchlari tegmayapti bir-biriga. Ikkinchi uchlari tegib turibdi, mana buni ham yulduz deyiladi. Yulduz deyaveriladi. Bu transformator tomonda, chista uyimizni ichida, kvartiralarda yulduz ulangan degani, mana hamma yoqda yulduz ulangan. Mahallalarda, uylar hammasi stalbada ketyaptimi? Uchtasim nol bilan. Men bitta xonadonman. A'dan olgan, endi hozir hamma o'zicha 3 fazaga oladiganlar, averlar, reverlar, yana nimalar qo'yib tashadi. Va oxirgi yillarda bir kun bilan yig'ishtiradi hammasini. Bu vaqtincha. O'zi haqqoniy kitobiy ulanganda nima bo'ladi? Ko'chani simmetrik bo'ladi. Ana stalbani ustidan farazan uchib ketyapmiz. Havoda muallaq ketyapmiz stalbani ustidan. O'ng tomonimizda xonadon keldi. A bilan 0 dan olgan deymiz. Chap tomonimizda xonadon keldi. Hozir A bilan 0 ni berdik-ku. Balans buzilmasin, simmetriya buzilmasin. Uchala faza bir xil yuklansin deb bunga ham A bilan 0 bermaymiz. B bilan 0 olgan deymiz. Keyin yana bitta xonadon keldi. Sen C bilan 0 dan ol. Keyingisi endi yana A bilan 0 dan ol. Sen B bilan mashna qilib taqsimlab tashal yana. Mana taqsimlab tashal. Mana shu xonadonlarni ham mana bunaqa nagruzka deb faraz qilsanglar, mana A bilan 0 dan ol, stalbani uchida, ABC mana xuddi shunaqa to'qnashib, mana mana shu kartina turibdi-da, mahallani xonadonlarini obshiy tepadan chista prinsipial sxemadan qaralsa, mana shu kartinada turibdi-da, mana bu xonadon A bilan 0 ostida turibdi, bunisi B bilan, mana xonadonlar shular. Demak, mahallalarda hammasi nima ulangan ekan? Yulduz ulanib turibdi. O'zi transformator o'zi chiqish tomoni qanaqa ulanib turgan ekan? U transformatorga taalluqli. Obmotkasi yulduz ulanib turgan ekan, yulduz. Mana shu yulduzi ma'nosini tushunmoqdinglar. Yulduz ulanish mana shu qandaydir nagruzka bir tomondan faza, ikkinchi tomondan neytral ostida turibdi degani. Faza bilan neytral orasida turibdi degani mana mana shu yulduz. Endi uchburchak. Uchburchak nima desa, uchburchak xuddi shu. Faqat endi F
sazalar ara oturibdi degani o'z ma'nosi. Chalg'imaylar, uchburchak degan so'zlarga yoki 380 ostida turibdi deb faraz qilinglar. Yana ham aniqroq, xosroq gapiring desa, bu tomonini transformatorlar emas. Chista 04 tomon xonadonlarni gapirsam va uchburchak o'zi qatdan kelib chiqdi, uchburchak. Masalan, mana bu tipda nagruzka bor ekan-da menda 3 ta. 3 ta. 3 ta nagruzkam bor-da. Qarshilik deylik shuni, nagruzkani erdi deb ham atash mumkin. Mana shu nagruzkalar faza 0 emas, ikkita fazada ishlar ekan. Ikkita fazada. Yoki AB yoki BC farqi yo'q. Ikkita faza berishim kerak ekan. Bormi shunaqa narsalar? Ko'p-ku. Va kontaktorlar bor-a? Mana bu yerga katushkasini yozib qo'ygan. 220 bo'ldi. Bu katushkasi 220 ekan, lekin shunaqa kontaktorlar bor. Katushkasiga 380 yozgan. Va ya'ni unga faza bilan 0 bersa yaxshi tortilmaydi, ana g'irr qilib yaxshi tortilmay qoladi. Aynan AB berish kerak. Yo'q, BC yoki CA farqi yo'q. Ikkita faza berish kerak. Mana shunaqa yoki tenlar bor mana, ten qizdiradigan. Shuni 220 deb badaniga qarasanglar, tenni dumaloq bo'ladi, ten turibchi deydigani. O'yib yozib qo'ygan. 2 kilovat 380 volt deb. Mana 380 degani shu tenni ikkita oyog'iga 380 volt bergan, shunda 2 kilovat issiqlik ajratadi degani. U pastiga ishlayveradim, ishlayveradi. 380 narsalarni 220 ga ulash mumkinmi? Tenlarni bemalol ulash mumkin. Faqat uni kuchlanishi past berilgani uchun u qadar qizimay qoladi, bo'ldi, hech narsa qilmaydi, teskarisi mumkin emas. 220 deb yozilgan tenlarni 380 ga ulasa battar cho'g' bo'lib ketadi-da, kuchli cho'g' bo'lib eroq tushadi. Teskarisi mumkin emas. 1 tonnalik ko'taradigan trosda kranga ilib 100 kilo, 200 kilo, 500 kiloni ko'tarish mumkin. U 1 tonnagacha deydi. Kamroq narsani ko'tarish mumkin. Aksincha mumkin emas. 6 tonna narsani 2 tonnani ko'taradigan ingichka trosda 6 tonnani ko'tarib bo'lmaydi. Tros uzilib ketadi. Mana ten deydi u, mana tenda turibdi. Qizdiradigan ten 380 da ishlar ekan. 380 da. Demak, nima qilaman? Simmetrichniy, bitta fazada to'p keskin oshib ketmasin deb 3 ga taqsimlamoqchi. Mana shunda nima qilaman? Qaranglar. Mana buni A ga ulayman. Bu tomonini B ga ulayman. Bunisi necha? Bu tomonini B ga ulayman, bu tomonini C ga ulayman. Bu necha? Bir tomoni C, bir tomoni A ga ulayman. Shit mana bu yerda. Qaranglar. Mana ABC 3 ta shina 0 turibdi mana. ABC shinalar. Demak A, B, C mana. Buni B bilan C dan olmam, olib kelishim kerakmi shitga? Qaranglar. Bu olib kelib B ga, ham yog'ini olib kelib C ga ulanmanda. Bunichi A ga, bu yog'ini B ga ulanman, qaranglar. Bunichi olib kelib C ga ulanman, bunisini olib kelib A ga ulanman. Mana mana shunaqa qilsam ishlaydi. Endi qaranglar. Shit bu yoqda-da, mana tenim har doim bu saunadir masalan, saunada turadi tenlar. Novoyxonadir. Elektrichskiy duxovkalarda bo'lichkami, nomi nimadir yopotgandir. Elektrichskiy bor-ku novoyxonalar ham. Va uni shitni yonida bo'lmaydi har doim. Shit qatta-yu, bu qatta, nom pishiradigan narsa qatta. Shit qatta-yu, sauna qatta. Odamlar dachasida saunasi bo'lsa. Qaranglar. B'ni olib kelyapman-da, xuddi shotga, xuddi shotga yana B'ni olib kelyapman, qaranglar. Shart emas, to'g'rimi? 30 metrdan B'ni tortib kelyapman-da, B shinadan bitta simni tortib kelyapman-da, mana bu tenni ulayapman-da. O'sha ten ikkinchi ten ham yonida turibdi shuni. 3 ta tenni ulashim kerak saunaning ichida. Bu tenga mana A'ni uzoqdan shitdan A'ni tortib keldim, B'ni tortib keldim-a? Mana bundachi B bilan C ekan. Yana shuncha metr simni qana bekorga nima qilaman? Tortib keldi. B kelib bo'lgan o'zi mana. B'ni o'zi kelib turibdi yoniga. Yana o'sha yerdan shitdan 30 metrdan tortib kelishim shart emas-ku, to'g'rimi? Mana shu B'ni mana bu yerdan olib qo'ya qolishim mumkinmi yonidan? Baribir mashaqqa uladiganim nima-yu, olib borib turib, mana bu yerga ikkalovi ham mana shu B shinada to'qnashadi-da. Shuni o'zi B uji 30 metr yurib yonimga kelib turibdi-da. Nima qilaman yana bitta B'ni tortib keldim. Mana mana buni bundan olib qo'yishim mumkinmi? Mumkin.
Ani tortib keldim, ani uzoqda. Bunda ham bor ekan. Yana 30 metr nima qilaman? Mana shu tortib yonimga kelib oldi shu mana. Shuni o'zidan bu ani olib qo'yishim mumkinmi? Permiska bilan. Tortib keldim, nima qilaman? Ekonom qilaman. Mumkinmi? Sili ham shu. Va sili ham da olib kelib ulab qo'yishim mumkinmi? Mana mana shu ulanishdan o'zi mana bu shakl paydo bo'lib qoladi. O'z-o'zidan mana hech kim qasddan qilmagan, o'z-o'zidan paydo bo'lib qoladi. O'z-o'zidan. Mana yana xuddi shu 3ta tenni chizaman. Mana yana o'sha 120 gradusga ishora qilib, yo'q. Yulduzda bo'ladi-ku bu. Mana mana shu 3ta ten. Qaranglar. Mana yo tomonni mana bunaqa ko'p ko'rgansizlar bu rasmni. Mana bunda ulanganda qaranglar. Mana olib kelaman-da A ga. Olib kelaman B ga. Olib kelaman C ga. Mana 3ta sim bilan ishim bitdi. Bu A kelib olsa mana bu. Shunda nima bo'ladi qaranglar. Mana bu 1-chi ten. A bilan 2-chi qatda ekan B ostida bo'ldi. Mana bu ten. Ikkalov B'ga ulanib turgani uchun B va bu yog'i nima ekan? C. C ostida bo'ldi. Mana bu tenchi C va A ostida bo'ldi mana. A B ostida bu B C, bu C A bo'ldi. Xuddi boyigiga teng kuchli shu. Agar yo'q, men bunga chalg'ib ketyapman. Men ham qabul qila olmayapti bu uchburchak ulanishni. Men o'zim bilgan usulda ulayman desa, marhamat, ulaversin. Prosta simi ko'proq ketadi-da, bitta 3ta teni bor. 380 da ishlaydi. Tengroq taqsimlash kerak. Hammasini AB AB qilsa-da, C-ga hech narsa ulamasa, AB-ni to'ki oshib ketadi-da, C-nikida umuman nagruzka kamligidan buni kuchlanishi pasayib, asimetriya deydi-da. Uni ham o'zi dars qilganmiz. Tengroq taqsimlash uchun mayli erinmasa, pul sarf qilaman desa, mana bundan AB-ni 2ta simni olib borsin-da, olib borib AB bilan B-ga ulasin. 30 metr, 40 metr naridagi shitga bu tenni olib borsin-da, B-ga ulasin. Va hokazo ulaversin mana 6ta simli qilaversin. Prosta o'zini qiynayapti, o'zini xarajatga tushiryapti-da. Undan ko'ra 3ta sim bilan ishi bitadi. 3ta simni agar mana bunaqa ulab qo'ysa bor tenlarni. Xuddi shunga teng kuchli bo'laveradi. Xuddi shunga mana 3ta kuchlanish ostida bo'yapti-da. Xuddi boyiga misol, nima qilaman? O'sha bir kelib turibdi. Shuna perimetrga olib qo'ya qolay dedim-ku, bundan oldingi chizdim-ku. Shuni o'zi shu mana. Ko'rasizlar, mana bu 380. Shakli qanaqa? Uchburchak. Qanaqa bo'lib turibdi? Mana ko'rasizlar mana yulduz uchburchakni yana endi londa qilib chizaman. Mana mana shu yulduz edi. Mana noli bor. Agar nagruzkalar teng bo'lsa nol ham shart emas. Darslarni ko'rib qo'yasizlar. Nagruzkalar tenglar bir xil bo'lsa hammasi. Hammasi 2.5 kilovat, 2.5 kilovat, 2.5 kilovat, 3 xil, 3ta identichli teng bo'lsa hattoki manmisim ham shart emas. Ishlayveradi. Yuqoridagi darslarni ko'rib qo'yasizlar. Va mana bu. Mana 3ta sim ketyapti shitga. 3ta sim shitga ketyapti. Bundan ham 3ta sim shitga ketyapti. Shunda nima bo'ldi? Mana bu yerdagi nagruzka desak, mana har bitta tomonini hammasi qaysidir faza va 0 ostida bo'lib qoldi. Faza va 0 ostida yoki boshqacha aytsak 220 volt ostida. Shuni biz yulduz deyapmiz. Bundachi AC, CA, CB bo'lib mana xuddi mana qa 380 volt ostida bo'lib qoldi. Bo'ldi, mana yulduz uchburchakni ma'nosi shu. Yulduz uchburchakni ma'nosi shu. Demak, shu joydan nima kelib chiqadi? Nima kelib chiqadi? Uchburchak ulanadigan narsalar yulduz ulanishi mumkin degan gap kelib chiqadi. Diqqat qilinglar, moment. Esda olib qolinglar shu joyini. Uchburchak ulanadigan narsalar bemalol yulduz ulana oladi. Nimaga? Chunki bu 380 ga chidagan, 220 ga bemalol chidaydi. Boyigi teng 380 ga chidab cho'q bo'lib turibdimi? 220 ga o'ynab kulib chidaydi. Prosta kamroq cho'q bo'lib qoladi. Teskarisi mumkin emas. Yulduz ulanadigan narsalar uchburchak ulana olmaydi. Nimaga desa bu 220 voltga mo'jallab chiqarilganda, buni uchburchakka o'tkizsa 380 volt ostida bo'lib qoladi-da, kuyadi bu. Erib chiqadi boyigi. Qayib qizil bo'lib ketadi teng. Shundaylar, uchburchak degani bu A, B, B, C fazalar aro ostida turib qoladi. Ikkita fazada farqi yo'q, qaysi ikkita faza. Ikkita faza ostida turib qoladi degani uchburchak degani.
yulduz degani faza va nol ostida turadi degani. O'z-o'zidan shu yerdan xulosa kelib chiqadiki, uchburchak ulanadigan bemalol zavod uchburchak ulayver degan narsalar yulduz ulana oladi bemalol. Voy, kranni misolida 5 tonnani ko'taradigan trosni bemalol men 3 tonna, 2 tonna, 100 kiloni ham ko'taraveraman. 5 tonnani ko'taradigan. Aksincha mumkin emas. Zavod faqat yulduz ulagan buni desa, ana uni uchburchakka o'tkazib olmaydi. Bularni nega gapirganman? Dvigatellarda shunaqa. Dvigatellarda mana shildigida uni alohida dars qilamiz. Dvigatelni shildigida bunday qilib yulduz uchburchak drop qilib mana bu yozib qo'yadi. 380 220 volt deb. Mana shuni tushunishingiz uchun aytaman. Dvigatelda ham nima? Dvigatel deganimiz ham bizga bir motor bo'lib ko'ringani bilan bir konstruksiya bo'lib ko'ringani ichini ochsa nima aslida? Aslida bu statorga o'ralgan 3 ta chulg'am mana, 3 ta chulg'am. Har qanday chulg'amni nima bo'ladi? 2 ta uchi bo'ladi. Har qanday chulg'amni avtomatikki bu uchi bo'ladi, bu uchi bo'ladi. Lugoy bir katushkani boshlanishi bo'ladi, oxiri bo'ladi, to'g'rimi? Demak, 3 ta chulg'ammi? Nechta uchi bo'ladi? 6 ta uchi bo'ladi, 6 ta. O'shani mana kilimligi hamma dvigatellarni ochsanglar mana bunaqani ko'rasiz mana. 6 ta mashina nima degani? 6 ta. Ichida 3 ta obmotka bor degani. Uni qanaqa o'ragan? Ochsa bittaga o'xshaydi-yu. Qatta bunisi butdan yurgan, qatta ikkinchisi boshlanyapti. Uni bizaga qizig'i yo'q, uni peremotchiklarning ilmi, uni o'qiyversin uni. Bizaga qizig'i nima? Har qanday dvigatelni 3 ta obmotkasi bor ichida. Uni qanaqa o'ragan o'zi biladi. 3 ta obmotkani nima bo'ladi? 6 ta uchi bo'ladi. Har bir obmotkani 2 ta uchi bo'ladi. Mana o'shalarni olib chiqib qo'ygan mana. Va shuning uchun bir qarasa, mana peremichkani bunday qilib qo'ygan bo'ladi, peremichkani. A bu nima degani? Mana shuni agar amniq obmotka desak, mana ikkinchi uchini olib kelib qo'ygan. Olib kelib qo'ygan bo'lsa, mana shu yulduz ulanyapti degani. Uch tomonini bitta qilib qo'yganmiz-ku. Peremichkani bundoq qilib A, B, C bersak, bizda mana bunaqa bu yerda tushunish qiyin bo'lyapti. Aslida mana bunaqa narsa paydo bo'lib qolyapti yana. Mana A, B, C de mana o'sha 3 ta 3-chi. Ikkinchi tomoni hammasi jam bo'lib turibdi-yu. Mana o'sha jamlab qo'yilgan. Peremichkanimni taqib qo'yadi, to'g'ri qilib. Mana o'sha jamlangan joy. Mana yulduz ulanib qoldi degani bu. A buni olib, peremichkani bunaqasi taqsuvchi ABC bersuvchi mana. Bu aslida to'g'risida bo'lmaydi chiroq. Men hozir to'g'risida qilib chizyapman. Yo'q, to'g'risida bo'lmaydi. To'g'risida bo'lsa unda ishlamay qoladi motor. Unda mamlaqa bo'lib qoladi-yu, chulg'an bo'lib. Mamlaqa to'g'rimi, to'g'ri emas. Boyagi vintlarichi to'g'rimi, to'g'ri emas. To'g'rimi, to'g'ri bo'lsa unda peremichkani bundoq taqib mamlaqa A bersak va chulg'anni 2 ta 3 ga ham A borib turibdi fazda. Bu ishlamaydi-ku. Bunaqa bo'lmaydi. Aslida mamlaqa bo'ladi. Mana bu chulg'anni boshlangan bo'lsa, yulduz ulaganda mana shu chulg'anni 2 ta 3 ham bitta fazada bo'lib qolmasin deb o'zi 4 ta ya spetsialni shunaqa qilgan. Buni 3 mana yoqqa kelgan bo'ladi mana. Mamlaqa o'tiradi mana bitta chulg'an. Ikkinchi chulg'an mamitdan olgan bo'lsa, u mamitga bergan bo'ladi. Mamlaqa bo'ladi. Uchinchi chulg'an mamitdan olgan bo'lsa, u mamlaqa berib qo'ygan bo'ladi. A ni to'g'risida S ni ikkinchi uchi bo'ladi. Spetsialni shunaqa qilgan. Ana shunda mana bunda peremichkani taqsam men peremichkani. Keyin ABC bersam xuddi mana bunaqa voqea bo'lib qoladi. Buni ichida. Xuddi mana bunaqa bo'lib qoladi. Bitta chulg'ami AB ostiga tushib qoladi, bittasi AC, bittasi BC ostiga tushib qoladi. Ko'ryapsizlarmi? Ana endi motorni mana bu joyiga e'tibor qilish kerak-da. Agar uchburchak ulanganda va uchburchak ulanganda 380 uchburchakni to'g'risida 380 bo'lsa agar bo'l, buni bemalol yo yulduz ulanganda teskarisi. Yulduz ulanganda. Va yulduzni yoniga 220, uchburchakni yoniga 380 bo'lsa bemalol buni yulduz uchburchakka o'girish mumkin. Bemalol mumkin. Lekin yulduzni o'ziga hozir bu motor ishlamasligi uchun, kuyishi uchun qaranglar. Uchburchakka o'tkazish mumkin bo'lish kerak emas-da, uchburchakka. O'tkazish mumkin bo'lish kerak emas. Buning uchun uchburchak ulab 380 ABC ulasa kuyish kerak bo'l. Shunaqa motorlar ham bor. Shunaqa motorlar ham bor. Uchburchak qilib bo'lmaydi. Uchburchak qilsa kuyadi. Qilib bo'ladi uchburchak. Qachon? Mejdufaz. Mejdufaz
220 bo'lsa bo'ladi. Fazalar aro, faza bilan neytral 127 voltli, faza va neytral 120 voltli tizimlar. Unaqa tizim bormi desa, hozir bir paytda bo'lgan. Yaqin 80-yinchi yillargacha ham, yaqin 1980-yinchi yillargacha ham Toshkentda ba'zi mahallalarda mejdifaz 220 uylar bo'lgan. Yog'ochli uylar bo'lgan, ko'proq ular yog'ochdan yasalgan, mejdifaz. Razetkasiga hayron qolasizlar. Indikatorni olib, atyorkani bundoq qilsanglar, bu yog'i ham yonadi, bu yog'i ham yonadi. Mejdifaz 220. Fazalar aro 220. Faza bilan neytral 127 bo'ldi. Mana shunaqa joylarga qo'yiladigan dvigatellar ham yasalib qolganda bir paytlar. Eski dvigatellar hali ham joylarda ishlayotibdi-yu, 56-yil, 67-yil chiqqan dvigatellar. Ko'rasizlarmi, har doim ham uchburchakdan yulduzdan uchburchakka o'tkazib bo'lmaydi. U mana bunga qaralar. Boyga gapdi. Ba'zi narsalar o'zi ikkita faza ostida 380 volt ostida ishlaydigan narsalarni bemalol 220 qilish mumkin, bemalol yulduzga o'tkazish mumkin. Va ba'zi narsalarni o'tkazib bo'lmaydi. O'zi 220 da ishlasa-da yulduzda uni uchburchak qilib bo'lmaydi, 380 ga tushib qoladi unda. Unda kuyib ketadi. Mana dvigatellar ham mana buni bunaqa taqish, perimechkani bunaqa taqish ma'nosi o'shaning uchun shildik kimda yulduz drop uchburchak belgisini belgilagani mana bu. Prosta aytmoqchiki, yulduz uchburchakiga chalg'imanglar, aytmoqchiki, o'sha ichidagi chulg'amlarmi, nagruzkami, tenmi, lampochkami, bino ko'p qavatli binoda kvartiralami farqi yo'q. Mana shu R obrazida любой narsa bo'lishi mumkin. Mana shu R obrazida dvigatelni ichidagi 3 ta obmotkasi bo'lishi ham mumkin. U ham bir qarshilikdi. Aytmoqchiki, mana shu narsalar A, B, B, C ikkita faza orasida turibdi yoki faza va 0 orasida turibdi demoqchi. Bo'ldi, yulduz uchburchakni ma'nosi shu. Biri bunaqasiga ishlaydi, teskarisi mumkin emas. 3 tonna ko'taradigan trosda bemalol 100 kilo, 500 kilo, 2 tonna, 3 tonnagacha ko'taraman, pastiga ishlayveradi, 5 tonna ko'tara olmayman. Tros uzilib ketadi. Bo'ldi, 380 voltga mo'ljallab chiqarilgan narsalarni adashib 220 ga ulab qo'ysang hech narsa qilmaydi. Lekin 220 ga mo'ljallab chiqarilgan narsalarni adashib 380 ga ulasa kuyadi albatta. Mana ishchi kuchlanishi ko'tarish mumkin emas, tushirish mumkin. U ham uslovni yana kommentlar yog'ilishi mumkin. Mana tushirsa mana xaladinligim kuydi. U boshqa masala, men u xaladinliklarni aytmayapman. Ba'zi narsalar kuyadi deb takror aytyapman men. Boshqa tenlar, dvigatellarda mumkin, o'g'irish mumkin. Prosta quvvat tushib ketadi, kam ishlaydi. Xuddi 380 ga mo'ljallangan lampochka bo'lsa, lampochkada shu yarkisi, mana lampochkada. Bu 220 ga mo'ljallanganda bu o'zi tegi. Hozir ulasam 220 da yarki yonadi. Ikkita fazaga ulasam kunda yorishib paq ketib kuyib ketadi. Farazan o'zi zavod 380 ga mo'ljallagan bo'lsa-da, o'zi ikkita fazaga tegizsam shunaqa yarkilikda yonsa. Bo'ldi, faza 0 ga tegizsam bu kuyib qolmaydi-da, prosta xaro yonib qoladi. Faza 0 ga tegizsam boyiga yarkisidagi yonmaydi. Yarim yarkisi bu yonib qoladi, lekin ishlayveradi. Shunga o'xshab bemalol yulduz ulanganda o'zi dvigatelni shildigiga yozadi. Yulduz ulanganda 4 kilovatli bu dvigatel bo'lsa, yulduz ulanganda 4 deb yozib qo'yadi o'zi. Mana shu yulduz ulasang 4 kilovat deb. Shuni uchburchak ulasang 4 kilovat. Shuni yulduzga o'girsam bor-u. Motor kuyib u bo'lmaydi, prosta quvvat tushib qoladi. Quvvat tushib qoladi. Chunki 380 volt ostida bo'lmaydi-da, kamroq volt ostida bo'lib qoladi-da motor chulg'amlari. Kamroq volt ostida bo'lgandan keyin undan kamroq tok oqadi. Yulduz ulanganda mana bu qarshiliklar nima? Har biri fazni kuchlanishi, mana bu yerda oqayotgan tok, bu yerda oqayotgan tok. Yulduzni har bitta ana 3 ta oyog'i bo'lsa, o'sha yerda oqayotgan tok nima bo'ladi? Fazni kuchlanishni mana bu qarshilikka nisbati ohm qonuniga ko'ra mana bu tok bo'ladi. Fazni kuchlanishi shu qarshilikka nisbati. Uchburchak ulangandachi, uchburchakda endi shu qarshiliklar fazni emas, mejdifaz kuchlanish ostida bo'lib qolayotgani uchun mejdifaz. Buni lineyni deymiz. Demak, u lineyni nima edi? Fazni kuchlanishdan ildiz osti 3 barobar katta edi. 3 barobar.
Mana shu yerdan kelib chiqqanda 1.73 ko'paytirib, fazasi 220 volt bo'lsa, mana shu barobar 380 bo'ladi. 380 volt qatdan keldi desa, fazani kuchlanishdan ildizosti 3 barobar katta bo'ladi. Mejdi fazani kuchlanish. Faza va 0 orasidagi kuchlanishdan faza va boshqa faza orasidagi kuchlanish, mejdi fazni, shuni boshqacha aytsa, lineyni kuchlanish ildizosti 3 barobar katta bo'ladi. Demak, bu yerdagi tok nima bo'ladi endi? I mana bu yerda uje u lineyni turgani uchun bu ildizosti 3 fazanikidan kattaroq bo'lgani uchun oldingi mana bu qismi nima edi? Mana bu qismi mana bunga o'xshayapti, mana shuni o'zi edi. Demak, tok yulduz ulangan holidan nima bo'yapti? Mana bu yulduz ulangan holi, dumaloq ichidagi. Yulduz ulangan holidan ildizosti 3 barobar katta bo'ladi, ya'ni toklar oshadi. Mana shuning uchun ham o'zi zavod boshidanoq shu kattaroq oshgan, ildizosti 3 barobar oshgan toklarga chidamli qilib chiqargan bo'lsa, boyiga tenmi u, dvigatelmi, lampochkami, yana nima? Demak, o'tiveradi bir-biriga, yulduzdan uch burchiga. Aksincha bundan bunga o'tqizsa faqat slabiy bo'lib qoladi. 4 kilovatt motor 4 kilovattday bo'lmaydi deb, boyiga lampochka xira bo'lib qolganda, 4 kilovatt motor o'zini masalan 2 kilovatt, 2 kilovattday tutishi mumkin. Quvvat kam bo'lib qoladi. Ya'ni duradgorlarni daraxt oldin duradgorlar bo'lardi mahallalarda ko'rardik. Stanovga bo'lardi-da, ulab olib qalin-qalin taxtalarni oldin aralardi, keyin randalardi. O'shanda ko'p kuzatamiz, ba'zida ko'zi kelib qolsa yo simalasi ko'p yog'och qattiq daraxt bo'lsa, g'iq qilib anaqa tishlab olardi arrasini. Tishlab qolganda tajribali duradgorlar tez tortib olardi-da, ko'p ushlab qolmasdi. Tez sug'urib olib, motor yana vaqt aylanib ketardi. Endi ishlayotgan shogirdlarchi ko'pincha kuydirib qo'yardi motorlarni. Motorni tishlab olganda, arrani zaklint qilganda to'xtab qolsa nima deyildi? Rotor elektr dvigatelda statorni qarshiligi rotorni oborotiga bog'liq. Rotorni oboroti pastga qarab ketsa, statorni qarshiligi kamayadi, ko'paymaydi, kamayadi, toki oshib ketadi. Ya'ni shuni boshqacha aytsam, obrazni energiya dimlanadi, energiya uzatilib turish kerak. Tarmoqdan kelib statorga kirib, magnit maydon yordamida rotorga mexanik energiyaga aylanib ketish kerak-da, uzatilib turish kerak, energiya dimlanib qolish kerak emas, dimlansa qizib ketadi. Uzatilishi uchun rotor aylanib turish kerak-da, aylanib bir nimalarni kesib turish kerak-da. Agar shu to'xtasa, pachimiga moy qolmaydimi? Boyiga duradgorda yog'och siqib oladimi arran? Nimadir bo'lib to'xtasa, demak, to'xtadimi harakat, energiya uzatilmay qoladi-da, energiya dimlanishi bo'lib stator qizib kuyib ketadi. Buni endi obrazni aytaman, londaroq tushuntirish uchun. Aslidachi uni darsini ko'rib qo'yasizlar. Sirpanish, rotor qanday qilib statorni kesib o'tadi, rotorni magnit maydoni o'tdi, nega qarshilikka katta qilib qo'yadi, tokni kamaytirib qo'yadi, ya'ni oqayotgan tokka qarshilik qiladi, uni u darslarni ko'rib qo'yasizlar. Ana shuni voqealarni ko'rganmiz, shogirdlar shuni bilmay qolib kuydirib qo'yardi. Ana endi shuni agar hozir yaxshi ishlab turgan duradgorni, o'sha stanovgidagi 4 kilovatt yulduzda ulansa 4 kilovatt ekan, shuni uch burchak qilib, mana bu perimetrchalarni bunday yechib tashlab, bunaqasiga taqib qo'ysak, ishlaydi, endi 2 kilovatt bo'lib ishlaydi-da, ana endi chilaveradi. Noqsi g'ing etib ana shundoq biladi, duradgor biladi shundoq, motorga nima bo'ldi, vabshe 50 ga taxtalarni aralab tashardi o'zamda 32 tali dumoviy taxtalarni o'ziga zaklint qilib yotibdi-yu, nima bo'yapti deb hayron bo'ladi masalan-da, keyin qarasa kimdir mana qilib qo'ygan bo'ladi. Noto'g'ri bir tushunib, shogirdim keyin, nima unaqa qilding? Yo, buni bundoq ulagin deydi. Mana motorning kuchi ketib qoladi. Boyagi lampochka misolida o'zi 380 ga mo'ljallangan, agar spiral bo'lsa 220 ga ulasam ham ishlayveradi. Xiraroq yonadi. Farq shu, motorda ham shu xiraroq yonyapti shu. Xiraroq yonganga teng kuchli. Arrani qalin yog'och aralab o'chish momenti, kurtashli moment kamayib qoladi-da. Uchburchakda ko'payadi. Nimaga ko'payapti? Tok ko'payapti. Ildizosti 3 barobar tok ko'paygandan keyin magnit maydon nimaga bog'liq? Tok kuchiga bog'liq. Tok qancha katta, magnit maydon shuncha kuchli, zich. Tok qancha kam, magnit maydon shuncha slabiy. Tok oshgandan keyin
statordan taralayotgan magnit maydonni kuchi oshiryapti. O'z navbatida routerni bir yoqqa dumalatib burayotgan mana shu magnit maydon bo'ladi. Uni ham kuchi oshiryapti. Shuning uchun PDC-ga taxtalarni aralab tashlayapti. To'kki ilzosni 3 marta kamaytirib qo'ysa-chi, qanday qilib? Prosta uchburchakdan yulduzga o'girib qo'ysa-chi, to'k ilzosi 3 marta kamayib ketadi, shunga yarasha magnit maydon ilzosi 3 marta kamayib qoladi, rotor buruvchi kurtashi moment ham kamayib qoladi, hammasi bir-biriga bog'liq. Xo'p, demak mana shu yulduz, uchburchak degan gaplarni u chalg'itayotgan bo'lsa, bu shakliga nisbatan uzoqdan qarasa uchburchak shaklida bo'lib ko'ringani uchun har bir nagruzka fazalar aro A, B, B, C 380 volt ostida turgan narsalarni uchburchak ulanishi deydi. 220 volt ostida turgan narsalarni hammasini bir yoq tomonida 0 jamlandi degani o'sha yerda 0 deganida, faqat 0 da jamlanishi mumkin-da. Fazada jamlana olmaydi, A bilan B'ni olib kelib bir-biriga ulab olmaydi, mejdu fazni korotga olib ketadi-yu. Faqat nariga uchlari qatta jamlanishi mumkin bitta nuqtaga 0 ga ulanganda, chunki 0 obshiy. A ni o'zini 0, B ni o'zini 0 yo'q, 0 umumniki, hammaniki 0. Mana shu shaklini yulduzga qiyos qilib, xullas mana shundan kelib chiqqan yulduz uchburchak degan gaplar. Xo'p, shu bilan mana bugungi darsimiz ikkinchi qismi nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.